Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli yurtdoshlar. Biz bugun, xudo xohlasa, Xorazm viloyati Hazorasp Оптом bozoriga keldik. Sizlar bilan hozir qo'llangancha bir narxlarni ko'rib chiqamiz. Hozir biza darvozadan boshladik. Videomizni oxir oqimda, xudo xohlasa, оптом dan o'tamiz. Videolarimizni ko'rib borasizlar. Bugun число 2025 yil 1 iyul, iyulli haftaning, xudo xohlasa, bugun ikkinchi kuni. Bu yerda оптом bozor har haftaning ikkinchi kuni, oltinchi kuni bo'ladi. Masalan, hurmatli obunachilar, ertalabdan sizlar uchun xizmatdamiz. Sizlar layk bosib, obuna bo'lib, videolarimizni ko'rasiz. Boshladik. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yaxshimi? Avangard mi bu? Ava. Necha so'm ekan, og'a? 10 deb turibman. 10 ming so'm. Avangard ham Avangard-ku. Ajoyib. Yana, hurmatli obunachilar, Avangard plyus 10 ming so'm. So'radingizmi siz? Yo'q hali. Obodki. Bu nima u? Alangan Guliston? Yo'q, ikkisi ham bir shu, bir. Ha, bular shundan, ha, ikkisi bir rang. Ikkisi bir. Ha. Yaxshi. Lazer necha so'm bo'ldi ekan? Lazer 16 ming so'm. 16 ming so'm bo'ldi, ha. Lazer 16 ming so'm, hurmatli obunachilar. Yana. Alangami bu? Baranga. Necha so'm? 10 mingdan aranga. 10 mingdan. Necha beramiz? 9,5. 9,5, ha. Hali so'ramadi hech kim. Yo'q, hozir. Yaxshi, rahmat. Sog' salomat bo'lasiz. Lazerlar ichidan ekan, opa, lazerlar, assalomu alaykum. Hay? 15,5 ming so'm, hay? Lazer, hurmatli obunachilar, 15,5 ming so'm ekan. Bularni? Nuki 8,5. Bu alangami bu? Necha so'm ekan? 11 ming so'm. Yana, hurmatli yurtdoshlar. 11dan. Oh, assalomu alaykum. Jonlimisiz? Sog'liq yaxshimi? Oh, assalomu alaykum. Mulla buva, yaxshimisiz? Jonlimisiz? Sog'liq yaxshimi? Rahmat, keldingizmi? Ishga va. Bulardan 11dan birinchi oldik. Nav alangami? Qoldi. Alanga, bular birsini oldi, men bir xaltasini oldim. Ha. Birisi buyuradi deganda. Bu xonadonida, bu xonadon. Bu xonadonga Gön nima edi-ku? Mashinada, ish mashina shuniki mana shu? Ha. Yaxshi. Yaxshi ishlaysiz. Yaxshi, rahmat, ha. Assalomu alaykum. Jonlimisiz? Sog' yaxshimi? Hozir keldingizmi ya? Yaxshi. Bu jism bo'ldi, og'a? Alanga. Issiqqina-ku bu. Oqshom chiqardingizmi ya? Ish. 14 deysizmi buni? 14. 14. Aylanmalikda chiqmagan donam zo'r. O'zim. Yana, hurmatli obunachilar, 14 ming so'm aylanmalikda chiqqan edilar birinchi alanga. Issiqqina oqshom chiqarib kelgan birinchi qo'ling pishiradi. Islomning 14 ta alanga. Yana. Issi, issi. Shuni aytaman. Ha. Kelishib boravera. Yaxshi. Assalomu alaykum, og'a. Yaxshimisiz? Sen ekan bu, og'a? 11. Alanga 11 dan. Alanga 11 ming so'mdan, hurmatli obunachilar. Savdo bo'ldimi, og'a? Savdo Savdo bo'lmadi. So'rab turibmilar. 11. Necha so'rab turdi ular? Yer so'rama. Salom Alloh. Yaxshi, rahmat, ha. Sog' savdongiz bo'lmasin. Guliston ekan bu? Assalomu alaykum. Alanga. Necha so'm bo'ldi? 11,5 ming so'm. Alanga 11,5 ming so'm, hurmatli obunachilar. Sapmama ya bu? Sapmama? So'rab turibmilar. Necha so'radilar mana? Soda bo'lmadimi hali? Assalomu alaykum. Jonlimisiz? Ha, jonlimisiz? Keldingizmi? 300 kilo. Buncha so'm bu. 12 ming so'm. Bumi? Buni bering. Ha, bunisi 9 kilo. Orzi 9 ming so'm bitadi. Bu 12 deyishdi buni. Alanga. Buni nesi nerede görsem bulamam. Ertadan uydagilar. So'radingizmi ag'a? Ikki. 11. 11 dan so'rabdi, 12 aytib turdilar. Alanga. Bu 9 ming so'm bu. Chala bo'ldi. Bundan 3 xolta bor. Mana 9 ham deydilar. Bitar 9 ham mana. Kelishi bilan qilasizmi bu? Kelishi bilan. Bitar 9 ming so'm. Yarim bu. 600 8600. Nima bu? Alangami bular? Gibrid. Maham Ha, aka. aralash gibrid. Bo'ri. Bitar Bo'ri. 9 deydilar. Assalomu alaykum, jonlimisiz? Assalomu alaykum. Jonlimisiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Keldingizlarmi? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Ushoq kim yegan ushoq ha? Necha so'm bo'ldi ushoq? Ushoq ham so'ydilar, ushoq ham so'ydilar. 2,5 ming so'm. So'rabdilar. Eng arzon ushoq, eng arzon ushoq ko'rgazma mana deydilar. Assalomu alaykum. Jonlimisiz? 2,5 ming so'm ekan, hurmatli tomoshachilar, ushoq. Lazer necha so'm bo'ldi ag'a? 17 ming so'm. Issiqqina-ku bu. Issiqqina. Ha, 17 ming so'm yana, hurmatli tomoshachilar, lazer. Qaytadan olib keldim. Bu alangami bu? Necha so'm bu? 12. 12 ming so'm. Buni ham buni ku bang. Yana hurmatli tomoshachilar. So'radingizmi? Soat tutmalarmi? 11. 11 dan soat bilan shuni. Bugun shoydan ekan, zaxunni alanga. Assalomu alaykum, jonlimisiz? Yaxshimi? Yaxshi. Shaytda so'lab bo'ldimi bu? Assalomu alaykum. Yo'q, qardosh. Jonlimisiz? Ish yaxshimi? Alangalar bo'ldi? Alangalar 13 ming so'm deb turibmiz. 13 dan Kaç kiram gelişip alıp so'rab turibmilar. so'ragandan bu iş ko'rib turibdi. Ha, ko'rib turibman. 13 ming so'mdan ikkisi ham birmi buni? Herkesi bo'lak bo'lak. Bu 13, bu ne? Bam shu baqa. Bular shu baqa. Ikkisi ham alanga. Aa, aşağı qatalagan alangasi. Aşağı qataveradilar. Yani 13 ming so'mdan hurmatli masalar, alangalar ikkisi ham alanga. Necha berasiz endi bular ag'a? Bilmasin da bozor hali bozor. Kaç kiram tuttu gelişmiş kız. Ras aluvchi bo'lgan. Bo'ldi, tamom. Kaç kiram? Yaxshi. 13 ga turibdi hurmatli obunachilar. Mana. Nechadan bo'ldi ekan ag'a? Assalomu alaykum, avangardlar. 7 ming so'm. 7 ming so'm. Avangard. Satıldı 7 mingdan. 7 ming. Ha, savdo bo'ldimi bu? Shundan 7 dan berdingizmi? Ha, shuni 7 dan berdim. Shundan 7 dan 7 mingdan beribdilar hurmatli obunachilar. Avangard. Yana. Bular avangardmi? Ha, bulam o. Bu necha so'm? 7 yarim. Bu 7,5 ming so'm. Yana hurmatli obunachilar. Bular avangard hang. Bu siz bular Bulam shu 7 minglik. 7 ming so'm. Bu nima bu? Bulam 7 minglik. Bu nima bu? Bulam arma kurma. Aralash hamma ish bor deydilar bunda. Yaxshi, rahmat a. Sog' bo'ling, salomat bo'lasin. Bu yana o'tdik, xudo xohlasa obunachilar. Pitnak tarafning burushga turadi bu yerda. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Jonlimisiz? Soatlar yaxshimi? Oydin keldingizmi? Geldim, xorman. Assalomu alaykum ag'a. Jonlimisiz? Guliston. Shu bo'ladiganlar 9 beraman deb turibman, aylanma. Qani? 9 mingdan? Aylanmayakdan chiqqanmi? Ondan berdim. Aylanmayakdan chiqqanmi? Durmayın ben. Hava. Yo'q, jonim aka. Yo'q, axı bu donma qarang, axı bunun don. Siniq piniq yo'q bunda, hech narsa yo'q. Aylanmalakda siniq nechiydi? Nechadan so'radingiz buni? 8800 so'm. Mana Gulistonmi? Mana. Berdingizmi? Yo'q, 9 beramiz. Ha, 9 dan beramiz. Yaxshi. Ish og'alar uchun, hurmatli obunachilar, layk bosib qo'ying. Ish og'alarning azon bilan kelib mehnat etib beribdilar. Bu ish og'ir ish, hurmatli obunachilar. Assalomu alaykum. Sog'lig'imsiz, sog'liq yaxshimi? Oydinmisiz? Lazer. Lazer. Necha so'mdan bo'ldi ag'a? Lazer qilich. 15 ming so'm. 15 ming so'mdan, ha? Ha. Lazer qilich, hurmatli obunachilar. 15 ming so'mdan ekan yana. 15 ming so'm. Elangi nuksam bor. Ha, alanga nuksam bor, ha? Bularchi so'mdan? Elangi 12, nuks 7 berib turibmiz. Nuks 7 ming so'm beramiz. Alangani Elangi 12 ming. 12 dan, ha? Bozordan arzon. Aha. Uraveradilar. 88lik 792 32 52. Bo'ldi, tamom. Alanga, Guliston, Nukus, Lazerga bo'lsa telefon urasizlar, xudo xohlasa, gashti beriladi. Telefon uraveradilar. Yaxshi. Yaxshi, ha? Sog' bo'ling. Ha, bir hurmatli obunachilar, Indoneziya burunch 14 ming so'mdan turibdilar buni, 14 ming so'm Indoneziya. Bu kamdan kam shundan burunch, hurmatli yurtdoshlar. 14 ming so'mdan. Bu yana Optum bozor tarafiga o'tdik, hurmatli yurtdoshlar. Geldim ha, geldim, yaxshi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, jonlimisiz? Assalomu alaykum ag'a. Ishlar yaxshimi? Katta biznes bo'lyapti. Ha, bo'ldi, yaxshi. Bize şöyle katta Haydi, haydi. var mı? Ha, boring ag'a. Necha gap so'z oldi, satildimi? 10 ming 300. Ma alangaman. Tamam. Alanga 10 300 dan berildimi? Tamam. Ha. 10 300 so'mdan. Yana hurmatli yurtdoshlar. Tartal olsa o'tadi. Yana. 10 300 dan alanga. Bu kimchi bu? Fizdagi mi? Bozorni shishib ag'a. Bozor. Bozorni görmedik. Görmedik, Bahası geldi gitti. Azam bilan yumurtalar ham kaçma dediler. Yaxshi. Yaxshi, rahmat ha. Sog' sog'lig'ingiz bo'lsin. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, oydinmi? Assalomu alaykum ag'a. Shu yerda nega so'z bering, burish ag'a? Reklamasamizmi? Ha, so'p. Yine elanganing birinchi sorti yine. Alanganing birinchi sorti. Ha, narxi 10 ming so'm. 10 ming so'm, ha? Ha. Yana hurmatli obunachilar, 5 alanga. tonna olgan odamga 100 kilo qo'shib beraman. Ha, 5 tonna olsalar Ha. 100 kilo qo'shib beramiz. Qo'shib beramiz. Bunda 3 kilo zilla bor. Bo'ldi, ag'a, bo'ldi. Alanga bu. 10 mingdan dedilar. Lazer. Lazer Nima degani bu endi? 16 500 so'm. 16,5 ming so'm. Ha, 16,5 ming O'zbekiston ham yerine доставка бесплатный. Nima degani bu? Lazer qilish degan. Qilich, ha? Ha. Aha. 16,5 ming so'm, hurmatli obunachilar, Доставкасы lazer. içinde. Ha, shuning bilan olib borib beramiz yana. Olib beramiz. Ko'proq olsalar. Bir tonnadan ko'p olganda доставка qilamiz. Ya. Доставка tamam. бесплатный. Nomerlar ham qoldirib qo'yamizmi? 99'dan 391 54 54. Telefon urasizlar, boshqa viloyatdan kelganlarga xizmat ham ko'rsatamiz. Ha, Yotoqxona bilan ta'minlaymiz. mashinani topib beramiz. Xizmati бесплатный. Bo'ldi. Bolani vaqtida urasiz. Bolamiz bilan uzatib beramiz. Yaxshi. Shunda sizda hozir lazer, alanga, Guliston, Guliston bormi? Guliston bor. Topib beramiz, ha? Bor. Yo'q, bor, qarab. Ha, bor, ha? Bor, 200 xonada Gulistonimiz ham bor. Telefon qilasizlar. 9 ming so'm. Mashinadan muammo yo'q deydilar. Mashinani topib beramiz, xudo xohlasa. Her kun. Hurmatli obunachilar, yana. Haftada 7 kun ham mashina topiladi. Boshqa Aha. viloyatlarga. Bo'ldi, tamom. Kelasiz. Tarozingizni olib bering, mashina bosadi. Osmonjondan gap. Assalomu alaykum. Alaykum, ishlar yaxshimi? Jonlamasa? Oydinmisa? Ayos. Mahsulotni ko'rdingizmi? Gördüm, ha, gördüm. Gördüm. Ya. Yaxshi. Dahshat narsa. Bemalol aloqa chiqaradilar. Boshqa birinchilar ham bor. Hamma birinchidan bor. Yaxshi. Xudo xohlasa kasal o'zimiz kutib olib, urush bilan ta'minlab. Burish bilan ta'minlaymiz, yotoq turar ham ta'minlaymiz, mashina ham ta'minlaymiz, xudo xohlasa burishning har xil sortini topib beramiz. Mollara ko'rsatgan xizmatimiz besplatно. Ena. Mashina xizmati, boshqa xizmati, buncha pul berakisizlar bo'ldi. Bo'ldi, tamom, xudo xohlasa. Telefon qilasizlar. Yaxshi og'a, yaxshi. Osmonjon yaxshi. Sog' ol. Kobalt qachon tortamiz kobaltni? Tez xudo xohlasa. 25 soat juda chiqadi. Ya, gördüm. 22 bo'lsa deb juda tortamiz deb. 2,5 million dedimi, nima dedi? O'rtasida bo'lmagan. Yaxshi. Assalomu alaykum og'a. Yaxshimisiz? Yo'llimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yo'llimisiz? Shukur rahmat ha. Jihati qaysi savdo bo'ldi bu? Savdo Hozircha bo'lmadi. hozircha bo'lmadi. Necha so'mdan bo'ldi? Bu nima bu? Gulistonmi? Necha so'm ekan og'a? 10,5 ming so'm. 10,5 ming so'm hurmatli obunachilar. Guliston. Makka deydi ana seni. Bu alangingiz ne og'a? Alangi 13 ming. 13 ming so'm. Ha? Ina. So'rab turgandilar ha. Avvalchi bo'lmang bu. Aluvchi yo'q hisobi kam. Kamroq ha. Ko'rishda oydin gapdi bu ha. Yaxshi. Shu men ustozimdan yaxshi bir ishlar bor. Aha. Ha, bo'ldi yana. Yaxshi. Ustozim 40 yilgi birinchisi bu. 40 yil keyin 40 yilgi. o'zi 40 yoshga kirdilarmi axir? Bu ya ustozimlar har xil assortimentlar bor ustozda. Aha, assalomu alaykum, jo'lamisiz? Yana. Nomerini ham ayting. Ben de seyinlemaka geldim. Bir chekkalingiz bu? Yo'q. Yaxshi. Assalomu alaykum og'a. Balanga bu. Ha. Siz o'zingiz teng ishlar. Alanganchadan bo'ldi bola. 8 ming so'm deb turibdi. 8dan. Aha. 8 mingdan alanga, hurmatli yurtdoshlar. Beramizmi? Buni. Beramizmi? Naqd.